Assalomu alaykum bu aziz, bu matematikadan navbatdagi darsimiz. Bugungi darsimizning mavzusi to'g'ri va teskari proporsionallik. To'g'ri va teskari proporsionallik. Teskari proporsionallik. Nallik. Darsimizni boshlashdan avval bir misol keltirib o'tmoqchiman. Deylik, agar bir mashina ma'lum bir yo'l bo'ylab ketyapti deb tasavvur qilamiz. Mana buni yo'l deb tasavvur qiladigan bo'lsak, demak, mana mana shu ko'rib turgan, demak, rasmzani agar biz avtotrassa deb tasavvur qiladigan bo'lsak, mana mana shu avtotrassa bo'ylab bir mashina ketyapti deb tasavvur qilamiz. Demak, quyidagicha mashina ketyapti deb agar tasavvur qilsak, pushti rangli agar ushbu mashina yo'l bo'ylab o'ng tarafga o'ng tomon yo'nalishi bo'ylab harakat qilayotgan bo'lsa, ma'lum tezlik bilan harakat qilayotgan bo'ladi, to'g'rimi? Mashinada mashina masalan ma'lum bir tezlikda harakat qiladi. Qaysi mashina masalan tez ketayotgan bo'lsa, u manzilga tezroq yetadi. Qaysi mashina sekinroq ketayotgan bo'lsa, u manzilga sekinroq yetadi. To'g'rimi? Bu tabiiy. Demak, deylik, mana mashina turgan joydan toki manzilni oxirigacha agar 100 kilometr masofa bo'ladigan bo'lsa, agar mashina, demak, masofa 100 kilometrga teng bo'lsa va mashinaning tezligi soatiga 50 kilometrni tashkil etsa, demak, mashina manzilni qancha vaqtda bosib o'tadi? Demak, mashina mana shu 100 kilometr masofani qancha vaqtda bosib o'tadi? Demak, intuitsiyamiz bizga aytishi mumkin, 2 soatda bosib o'tadi deb, lekin biz buni hozir qanday qilib bajarishni va javobni topishni ko'rib chiqamiz. Demak, vaqtni topish uchun, sarflangan vaqtni topish uchun vaqtni topish uchun biz masofani tezlikka bo'lamiz. Mana shu formulani yodlab olish kerak. Vaqtni topish uchun biz masofani tezlikka bo'lamiz. Demak, bizda masofa nechiga teng? Masofa 100 kilometrga teng, tezlik esa 50 km/soatga teng. Shuning uchun 100 ni 50 ga bo'ladigan bo'lsak, natija 2 chiqadi. Demak, ketadigan vaqt 2 soatni tashkil etadi. Agar mashina o'zgarishsiz 50 km/soat tezlik bilan harakat qiladigan bo'lsa, manziliga 2 soatda yetib keladi. Tushunarliki. Demak, vaqtni bizlar ko'pincha T harfi bilan belgilaymiz. Masofani esa S. Masofani S harfi bilan belgilaymiz va tezlikni V harfi bilan belgilaymiz. Agar harf nisbati ko'rinishida yozilgan bo'lsak, ushbu formulamiz quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi. T teng S taqsim V. Demak, vaqt masofani tezlikka nisbatiga teng. Demak, agarda biz masofani topmoqchi bo'lsak, nima qilamiz? Masofani topish uchun biz tezlikni vaqtga ko'paytiramiz. To'g'rimi? Demak, agar tezligimiz 50 ga teng bo'ladigan bo'lsa, 50 km/soat bo'ladigan bo'lsa va xuddi shu tezlik bilan biz agar 1 soat harakat qiladigan bo'lsak, 1 soat yuradigan bo'lsak, biz hammasi bo'lib 50 km masofani bosib o'tgan bo'lamiz, to'g'rimi? Agar 1 soat 50 km/soat tezlik bilan yuradigan bo'lsak, 50 km'ni bosib o'tamiz. Agar 2 soat xuddi shu tezlik bilan harakat qilsak, unda nechi km masofani bosib o'tamiz? Agar 2 soat bir xil tezlikda harakat qiladigan bo'lsak, 2 soat 50 km/soat tezlik bilan yursak, biz 100 km masofani bosib o'tamiz. Agarda 10 soat yuradigan bo'lsakchi,
10 soat bir xil tezlikda 50 kilometr soat tezligi bilan harakat qiladigan bo'lsak, biz hammasi bo'lib 500 kilometr masofani bosib o'tgan bo'lamiz. Demak, mana shu yerda bizda to'g'ri proporsionallik vujudga keladi. Agar masalan ifodani ko'paytmani bir tarafini ma'lum songa ko'paytirsak, 10 tarafidagi natija ham xuddi o'shancha martdagi o'zgarsa, bizda teskari to'g'ri proporsionallik hosil bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? Bu yerda masalan, avvalo 1 soat harakat qilganimizda biz 50 kilometr yurib o'tgandik, ya'ni 1 ni 50 ga ko'paytirganimizda 50 hosil bo'ldi. Va 2 ni 50 ga ko'paytiradigan bo'lsak, masofa ham 2 marta oshgan bo'ladi, to'g'rimi? Masofa ham 2 marta oshgan bo'ladi. Tezlikni agar 10 marta oshirsak, tezlikni 10 marta oshirsak emas, balki vaqtni 10 marta oshirsak va tezlik o'zgarmasa, masofa ham 10 martaga oshgan bo'ladi. Demak, ko'rib turganimizdek, ushbu tenglikni ikkala tarafi ham bir xil koeffitsiyentga oshganda, natija ham bir xil koeffitsiyentga oshgan bo'ladi. Agar harflar ko'rinishida ifodalaydigan bo'lsak, y teng k ko'paytirilgan x deb oladigan bo'lsak, x masalan n martdagi oshsa, x masalan n martdagi oshsa, n martdagi oshsa, y ham n martdagi oshadi. N martdagi oshadi. Oshadi. Demak, y va x to'g'ri proporsional. Y va x o'zaro to'g'ri proporsional deb ataladi. Yana oddiy misol qilib keltirishimiz mumkin. Hayotda hozir oldim bu so'zni yozib olaylik. Proporsional. Proporsional emas, balki proporsional deb yoziladi. Proporsional. Demak, hayotda misol keltiradigan bo'lsak, deylik, yo'l kira haqi yoqilg'ini narxiga to'g'ri proporsional bo'ladi odatda. Demak, agar masalan yo'l kira haqi 500 so'm bo'lsa, yo'l kira haqi emas, balki yoqilg'ini 1 litri, deylik 2000 so'm bo'lsa, jamoat transportidan bir marta foydalanish agar 500 so'm deb tasavvur qiladigan bo'lsak, bizga ularni, ya'ni yoqilg'ini narxini jamoat transportidan foydalanishga to'g'ri proporsional deb olishimiz mumkin. Bu nima degani? Bu degani shuki, masalan, agar yoqilg'i narxi necha marta oshsa, jamoat transportidan foydalanish ham xuddi o'shancha martaga oshadi. Ya'ni agar yoqilg'i narxi 2 martaga oshsa, ya'ni 4000 so'm bo'ladigan bo'lsa, 4000 so'mga yetsa, jamoat transportidan foydalanish ham 2 martaga oshadi va 1000 so'mni tashkil qiladi. Bu biroz qo'polroq bo'lgan misol, ya'ni masalan 4000 so'mga chiqsa, albatta 1000 so'm bo'lmasligi ham mumkin, chunki bir qancha boshqa omillarga ham bog'liq. Jamoat transportidan foydalanish narxi, masalan, haydovchiga ish haqi yoki avtoulovni narxi, bular hammasi nazarda tutiladi. Lekin masalan, yoqilg'ini narxi bilan ularni to'g'ri proporsional deyish, menimcha, eng qulay bo'lgan tushunchalardan biri. Masalan, yoqilg'i narxi 2000 so'mdan 10000 so'mga oshsa, 10000 so'mga oshsa va yoqilg'ini narxi jamoat transportidan foydalanish narxiga to'g'ri proporsional bo'lsa, yangi yo'l kira haqi necha pul bo'ladi? 2000 so'mdan 5 martaga oshdi, 10000 so'mga oshdi. Demak, yangi yo'l kira haqi 500 so'mdan 2500 so'mga yetadi. Ya'ni yo'l kira haqi ham 5 martaga oshadi. Va mana bular to'g'ri proporsionallikka eng zo'r bo'lgan misollardan biri bo'ladi. Demak, o'ylaymanki, masalani hali juda ham ko'p chalkashtirib yubormadim. Agar chalkashtirib yuborgan bo'lsam, uzr so'rayman, chunki bu mavzu biroz qiyinroq tushuntirish. Keyingi darslarimizda biz masalalarga yetishga harakat qilamiz. Umid qilamanki, agar masala yechadigan bo'lsak, ushbu g'oy, ushbu fikr, ushbu dars ancha-muncha osonroq bo'ladi. Demak, darsimiz yakunlandi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan keyingi darsda ko'rishamiz. Xayr.